SQB'də reversiv faktorinin onlayn şəklə yolga qoyildi. Biz urf adatımız bu işe, yaş kəttələr bilən bunda işlər xal qılınadı. Şündəy. İndi bu yağı qanday boldu? Biz deyəm şündəy əslədə. Amma masafa uzaq, uzaq yol. Uşəngə özüm keldim. Şündəy mi? Qani gapiringchi, maqsadlaringiz nima? Orzularingiz nima? Shu qizingizni qo'lini so'rab keldim. Ota-onam bir oydan so'ng kelishadi. Ya'ni to'yga yaqin qolganda. Albatta qarindoshlar bilan. Ungacha bu yerdagi ishlarni o'zim hal qilishim kerak. Agar yo'q demasangiz, rozi bo'lsangiz, qizingiz bilan oila qurmoqchiman. Nima, sizlarda umr savdosi shunaqa tez hal bo'ladimi? Yoki menga shunday tuyulyaptimi, ona? Yo'q. Menga ham xuddi shunday tuyuldi. Ha? Ammo o'ylab ko'ramiz, o'g'lim. Hali qizimizni Turkiyaga berish, bermaslik haqida o'ylamaganmiz, gaplashmaganmiz. O'ylaylik. Maslahatlashaylik, ha undan keyin javobini berarmiz. Ha, biz bir maslahatlashaylik. Sizga bizni javobimizni aytishadi. Tushundim. Unda men bora qolay, shoshib turgandim. Ha, o'g'lim, o'tirsangiz bo'lardi. Boshqa safar. Ha. O'g'lim, tushunmadim. Men ham hech narsani tushunganim yo'q, ona. Dildora, bo'ldingmi qizim? Ha, oyijon, hozir. Siz chiqib turavering, chiqaman ortingizdan. Bo'la qol. Xo'p. Kech qolmaylik endi. Hozir, oyijon, hozir. Dildor. Bo'ldingmi, qizim? Hozir buving gapiradi. Bo'ldi, bo'p qoldim, oyi. O'zi yoqmayapti shu hunaram tanlovim. Xuddi buving bilmaydigandek gapirasan-a. Bugun seni biror tayyorlov yoki hunarga qo'yib kelmasam, meni qo'ymaydilar-ku buving, bilasan-ku. Uf, maktab tugatishmuncha yomon. Bu gapni buving eshitmasinlar, xo'pmi qizim? Ona bola, 2 soatdan beri oynaga termilasizlar, nima tanlovga ketyapsizlarmi? Tezroq borsanglar-chi. Xo'p, oyijon, hozir chiqyapmiz. Bo'la qol. Bo'la qolinglar endi. Oyi, men o'qigim kelmayapti. Buvimga aytaylik shuni. Bekoringni aytibsan. Buvingni bilmaysanmi? Hech bo'lmasa 1-2 oy shug'ullanib tur, keyin biron bahona topamiz, xo'p? Ungacha jimgina borib kelamiz, xo'p? O'zi qaysi fandan tayyorlanishga boryapmiz? Qaysi fanga qiziqasan o'zi? Men hech qaysiga qiziqmayman, oyi. Unda til o'rganib tur, xo'pmi? Hozir hamma shunaqa qilyapti. Ingliz tiliga boramiz, bo'ldimi? U yoqqa bir gap bo'lar, ketdik. Yur. Bo'linglar endi. Ertaga shekilli. Yura qolgin. Ketdik. Oyjon, biz ketyapmiz. Yaxshi borib kelinglar. Chaqirdingmi qizim? Ha, chaqirdim. Hozir 3 daqiqada kelar ekan. 3 daqiqada? Xo'p, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu qizim? Bilmasam, birinchi ko'rishim. Turk kinosidagi aktyorlarga o'xshar ekan-a? Bizni domdan chiqib keldimi? Avval hech ko'rmagan ekanman. Ha, bu Yildirim. Noziya aytgandi, sizlarni domingizlarga ko'chib ketdi deb. Uyoganmish. Oilasi bilan kelibdi O'zbekistonga. Menimcha o'zi uylanmagan hali shekilli. Chiroyli bola ekan. Biror ish bilan kelgandir-da. Kelib qoldimi, qarachi? 2 daqiqada keladi. Hech kim hech qayerga shoshmayapti-ku, oyi. Buncha shoshilasiz? Sekin boramiz. Muhimi, bu moldilardan chiqib oldik. Shuni aytgin.
Alo. Alo, yaxshimisan? Men Irodaman. Ha, Iroda, yaxshimisan? Bolalaring uydagilar yaxshimi? Ha, rahmat, dugonacha, o'zing yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Kecha aytgan masalamdan qo'ng'iroq qilayotgandim. Sochlikka boraveraylikmi? Shunga nima deysan? Menga ku tengi chiqsa tekin ber deganlarday gap. Ammo qaynonam bor, bilasan. O'qiydi. O'qimasa uzatmaysan deb turibdilar. Shunga sovchi masalasida ham umuman gaplasha olganim yo'q. Qaynopamning qiziga ham bir yaxshi joydan sovchi kelgan ekan. Qaynopamga ham qizingni biror kasb hunarga berasan, o'qitasan deb turib obdilar. Endi to'g'ri tushungan Iroda. Shu qaynona rosti eskicha fikrlaydi-da. Ha, o'qib shahar olib berarmidi? To'g'ri, buni faqat sen bilan men tushunamiz. Ammo qaynonam shunaqa fikrlaydilar-da. Xafa bo'lmagin yana, xo'p. Ha, mayli. Endi qiz sizlarniki. Mayli, sog' bo'l. Bo'pti. Obbo, bu ham xafa bo'ldi. 5-chi sovchiga yo'q devordim-a? O'qisang o'qchi. Keldimmi? Ha, bir daqiqa. Ana kepti. Yur, yuring, oyi chiqib olamiz. Bo'ldimi qizim? Ha, bo'ldi. Bunga aytdingizmi, oyi? Aytdim, aytdim. Yildirim nimaga kepti deb qo'ymaydilarmi? Aytganman, tushuntirganman. Sevishibdi ekanlasi, dedim. Kelsin, bir ko'ray, dedilar buving. Unda yaxshi. O'zini ichki kishi kelishar ekan. Ota-onasi, yaqinlari Turkiyada-ku. Qanday qilib keladi? A, buvingga uydagilari keladi deganman. Kallang joydami sen qizi? Aytmadingmi? Otang yoki onang kelsin demadingmi? Oyi, u urf-odatlarni yaxshi biladi. Ammo iloji bo'lmadi. Ha, unda dasturxon nega tuzatyapmiz biz? O'zi keladi. Sizga hammasini tushuntiradi o'zi. Nimani tushuntiradi? Biz nima o'quvsizmizmi? Toba, qayerdan bilaman? Aytgan gaplarni aytdim-da, oyi. Ana, keldi o'zi. Oyi, iltimos faqat kesatmang. Yaxshi kayfiyatda kutib oling. Dadam ham keladilar-a? Ha, dadang ham yo'ldalar. Bo'pti, eshikka qaray. Turib tur. Hey kelin. Ha, labbay oyijon. Hozir qarayman oyijon. Kim ekan? Kim kelibdi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling o'g'lim, kiravering. Xo'p, rahmat. Kiring. Mana bular sizlar. Voy, ovora bo'lib yuribsizmi? Ola qoling, ovorasi yo'q. Keling o'g'lim, o'ting. Assalomu alaykum. O'tiring. Va alaykum assalom. Keling bolam. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Uydagilar tinchmi? Yaxshi, rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Katta kichiklar hammasi ishlar bilan, a? Ha, Xudoga shukr. Ha, yaxshi. O'g'lim yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Yaxshi yuribsizmi o'zingiz? Tinch. Assalomu alaykum ona. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi dadasi? Va alaykum assalom. Ke o'g'lim, yaxshi keldingmi? Rahmat. Onasi, qani siz choyga qarang. Aha, xo'p, xo'p, hozir. Ke o'g'lim. Qani, iloho amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammani xonadonida faqat to'ylar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Sog'-salomat yuribsizmi? Rahmat. Xudoga shukr. Ha, shunday qilib o'zbekchani ham bilaman deng. Yashang, yashang. Til bilgan yaxshida. Ko'p tillarni bilganlarni yaxshi ko'raman. Kelishingiz haqida eshitgandim. Ammo oilangiz bilan kelasiz deb o'ylagan ekanmiz. Shunday? Ha. Shunday bo'lib qoldi. Shundaymi? Bizni urf-odatimiz bo'yicha yosh kattalar bilan bunday ishlar hal qilinadi. Shunday, shunday. Endi bu yog'i qanday bo'ldi? Bizda ham shunday aslida. Ammo masofa uzoq. Uzoq yo'l. O'shanga o'zim keldim. Ha, shundaymi? Qani gapiringchi, maqsadlaringiz nima? Orzularingiz nima? Shu qizingizning qo'lini so'rab keldim.
ota-onam bir oydan so'ng kelishadi. Ya'ni to'yga yaqin qolganda. Albatta qarindoshlar bilan. Ungacha bu yerdagi ishlarni o'zim hal qilishim kerak. Agar yo'q demasangiz, rozi bo'lsangiz, qizingiz bilan oila qurmoqchiman. Nima? Sizlarda umr savdosi shunaqa tez hal bo'ladimi? Yoki menga shunday tuyulyaptimi, ona? Yo'q. Menga ham xuddi shunday tuyuldi. Ha? Ammo o'ylab ko'ramiz, o'g'lim. Hali qizimizni Turkiyaga berish, bermaslik haqida o'ylamaganmiz, gaplashmaganmiz. O'ylaylik, maslahatlashaylik. Ha, undan keyin javobini berarmiz. Ha, biz bir maslahatlashaylik. Sizga bizni javobimizni aytishadi. Tushundim. Unda men bora qolay, shoshib turgandim. Ha, o'g'lim, o'tirsangiz bo'lardi. Boshqa safar. Ha. O'g'lim, tushunmadim. Men ham hech narsani tushunganim yo'q, ona. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Xo'sh, nima bo'ldi? Rozi bo'lishdimi? Dildora, qiyin ish emas-ku. Ammo oson ish emas-da. Avval uydagilarini ko'ray. Keyin nikohdan o'tishga hujjat topshirasizlar dedilar bu. Oyinga tushuntirding-ku. Turkiya fuqaroligini olishing uchun, tez bo'lish uchun. Pasportingni oborsan, 10-15 kunda chiqarishadi. Keyin Turkiya fuqaroligini olish uchun hujjat topshirasan. Oddiy narsani katta muammoga aylantirmaylar. Bilaman. Ammo buvim yo'q. Keyin nikohga topshirasizlar dedilar. O'zi buvimni rozi bo'lishlari juda qiyin bo'ldi. Oyim-ku dadamni bir pasta ko'ndirdilar. Xullas shunaqa gaplar. Men keyingi hafta ishlarimni hal qilib Turkiyaga uchaman. Shu hafta oxirida nikohdan o'tamiz. Ota-onam keyingi oyda uchib kelishadi. To'yga yana kelishaveradi. Rozimisan? Zo'r-ku. Ha, mayli. Uydagilarimni ham bir amallarman. Mana, bu meni uyim. Bu xonamiz bo'ladi. Voy, rostdan shunaqa katta hovlida yashaymizmi? Yoqmadimi? Yoqdi, zo'r. Men bunaqa bo'lmasa kerak deb o'ylagandim. Qarang. Men buvimni Turkiyada o'qishga kiraman deb aldagandim. Borganimdan keyin ham o'qishga topshirdingmi deb qo'ymaydilar-da. Shunga birorta universitetga hujjat topshirib qo'yaylik. Mayli. Nima desang shu. Shu ham muammom. Hammasini hal qilamiz. Qani yur. Ketdik. Ketdik. Agar so'rasalar mendan u haqida yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Ajoyib kun bo'ldi. Alo, eshitaman. Bu Dildorami? Ha, Dildora, kim bu? Men Yildirimni ayolimman. Men farg'onalikman. Hozir Turkiyadaman. Yildirimni onasi bilan birga yashaymiz. Yaxshi ko'rib qo'yganini aytdi. Mayli, qarshiligim yo'q. Faqat undan farzand kutyapman. Agar turmush qursalaring, bolani oldirib tashlamoqchiman. Agar turmush qurmasalaring, Yildirim bilan birga katta qilishni xohlayman. Meni orzularim katta. Dildora, menga javobingiz bu. Faqat to'g'ri tushuning. Tushunmadim. Nima dedi?
Demek şunun için otonom kim etti diken eken de. Turmuş kurmayımız. Farzandizden vazgeçmeyi. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi, rahmat. Xo'p, eshitgandirsiz. Sovchilikka bormoqchi edik. Nima deysiz? O'g'lingiz o'qimishli ekan. Ma'qul. Ammo sovchilikka kelishdan oldin eshitgandirsizlar. Qizimizni Fotihasi qaytgan. Kuyov tushmagur oilali ekan. Xayriyatki vaqtida bildik. Ha, to'y bo'lmagan ekan-ku, o'rgilay. O'g'limiz qizingizni bilarkan, yaxshi ko'rib qopti. Shunga sizlarnikiga boring deb meni qo'ymasa bo'ladimi? Nima deysiz? Men bilmadim to'g'risi. Meni oyjonim borlar. Dadasi ishdan kelsin, kim biror javobini aytamiz. Jamila opa, balki yoshlarni o'zlari ham bir uchrashib ko'rsa yaxshi bo'larmidi? Axir yashaydigan bizmas-ku, to'g'rimi opa? To'g'ri. Unda siz maslahatlashing. Ko'p cho'zmasdan yoshlarni uchrashtiraylik. Ha. Mayli. Xo'p. Keyin javobini aytarmiz, xo'p? Mayli, o'rgilay. Xo'p. Ilohim yaxshi bo'lsin. Nega jimsiz? Men o'zim haqimda shuncha gapirdim. Siz biroz ham gapirmadingiz. Gapingiz yoki savolingiz yo'qmi? Men Fotihali edim. Keyin to'y to'xtaganidan xabaringiz bor-a? Bor. Mahallangizdagilar aytdi. Men ishonmayman odamlarga. Kim biladi, balkim Amerikada siz ham oilangiz bordir. Sizga uylansam, aniq meni Amerikada oilam bo'ladi. Men jiddiy gapiryapman. Men ham jiddiy gapirdim. Rahmat. Rahmat. Men baribir ishona olmayman. To'g'ri. O'rningizda men bo'lganimda ham ishonmasdim. Ammo sovchilar bordi. Onam sizlarni aldamasalar kerak. Manzilni berdik. Xohlasangiz surishtiring. To'g'ri. Uylanmaganligim aybim bo'lishi mumkin. Qiziqchi ekansiz-ku.
Amerikadan nima qilasiz o'zi? O'qish uchun borgandim. Nasibam o'sha yerda ekan, rizqim qo'shilib qoldi. Endi qaytish qachonligini bilmayman. Xudo xohlagan kuni qaytamiz. Ha, yaxshi. Meni darsim vaqti bo'lib qoldi, borishim kerak. Tayyorgarlikmi? Amerikaga borsangiz, hammasini o'zim o'rgataman sizga. Mayli, men kech qolmay. Unda sizni tashlab qo'yaman-a, yura qoling. Xo'p. Yuring. Hey, Malik jonam, esanoma yetib bordimi Amerikasiga? Ha, rahmat. Voy oy jonim, rosa gap bolasi. Amerika hammaga tegishli-yu. Faqat Malik jonga emas. Ha, bo'pti. Toshxon buvi to'g'ri aytibdilar. Amerika bizniki. Axir birinchi bo'lib Amerika borligini Beruni aytgan-ku, o'rgiling. Voy, shuni ayting, shuni ayting. Shu desangiz, bir yaxshi taklif bilan sizlarga qo'ng'iroq qilayotgandim. Voy, to'y qilmoqchimisizlar? Ha-da. Buncha erta? Hali biz tayyormasmiz. Ha, tayyormasmiz, Jamilaxon. Tayyor bo'lasizlar. Xudo xolisa, Malikjon keyingi hafta O'zbekistonga qaytib keladi. ZAGSga borib ariza topshirib kelsa, keyin Malikjon ham nikoh qog'ozi chiqishi bilan Dildoraxonni o'qishi va yashashi uchun hujjatlarni to'g'irlamoqchi. Yo'q, yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi. To'y yaqin qolganda bu ishni qilamiz. Jamila opa, to'y qachon bo'ladi o'zi? Ha. Oradagi muddat uzoq bo'lib ketmaydimi? Tushunaman. Og'zi kuygan qatiqni ham puflab ichadi deydilar. Ammo xavotirlanmang. Hujjatlar tayyor bo'lishi bilan to'yni ham tezlashtirib yuboramiz. Hujjat qancha vaqt olishini biz ham bilmaymiz-da, o'rganay. Jamilaxon, bu ish bo'lmaydi. Nega? Avval to'y sanasi belgilansin. Keyin ZAGSga borib ariza topshirib kelishaveradi. Voy Toshxon buvi, siz qo'rqmang. Biz unaqa aldab ketadigan odamlar emasmiz. Jamila opa, dadasi ham ishdan kelsinlar. Biz maslahatlashamiz, xo'p? Keyin qarorimizni aytamiz. Sanamxon, tushunib turibman sizni, ammo Dildoraxonni o'ylayapmiz. Qancha hujjatlarni tez tayyorlasak, to'ydan keyin tezgina ketib olishadi. Agar kechiksa, bizni yonimizda qolib ketishadi-da. Bir yilcha. O'rgilay. Ha, ha. Tushundik, Jamila opa, tushundik. Dadamiz ishdan kelsinlar, albatta gaplashamiz, xo'p? Rahmat, Sanamxon, gaplashing. Dildoraxon qizimiz uchun endi ijobiy hal qilasiz-da? Xo'p, xo'p. Mayli, o'rgilay, salomat bo'ling. Xullas, ish qilib yaxshilik bo'lsin-da. Assalomu alaykum, onajon, yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, dadasi, yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Ke. Hozirgina qudalar telefon qilishdi. Malikjon kelayotgan ekan chet eldan. ZAGSga borib ariza topshirishar ekan. Keyin hujjatlarni tayyorlar ekan. Bo'lmaydi, o'g'lim. Ana, bittasini ko'rdik. Yashashiga hujjat qilaman dedi. Ertadan nikohxona qayd etdi. Qizing xuddi ajrashganday bo'lib qoldi. Baxti bor ekan, yaxshi. Yaxshi odamlar uchradi. To'g'ri tushunishdi. Hujjat dedi. Lekin endi bu yog'i xom. Oyjon, nima bir yil qaynonasini oldi o'tiradimi? Nima qipti o'tiradi-da? Nima qaynonasi? Urib o'ldirarmidi? Amanasiz ham necha yildan beri yonimda yuribsiz-ku? Yo'q, oyi, gap unda emas. Eri Amerikada, qizim bu yerda qoladimi? Qachon hujjat tayyor bo'ladi-yu? Qachon boradi erining yoniga? Shu taraflarni ham o'ylash kerak-da, oyijon. Bir yil qolib ketmas. Lekin ona, keliningiz bir tarafdan haq. Hozirgi yoshlarga ishonch yo'q. To'ydan keyin kuyov bola Amerikada birontasiga ilakishib qolsa-chi? Shuncha yildan beri ilakishmabdi-ku. Oyijon, vahima qilavermang, oyijon. Yaxshi narsa haqida o'ylaylik, oyijon. Yaxshi narsalar haqida. Voy, men ham o'ylayapman, yaxshi narsalarni o'ylayapman. Ona, qudalar ham birinchi nikoh qog'ozini to'g'ri tushunishdi. Ajrimini ham bilishdi. Tushungan odamlar ekan.
Balkim, onajon, siz o'ylagan narsalar bo'lmas. Bo'pti. Qiz sizlarniki. Bilganingizni qilinglar. Endi umuman aralashmayman. Marhamat, xohlasa, xohlasanglar. Ertaga yo'q. Haliga nikoh uyiga borib, ariza topshirib kelishaversin. Oyi. Bo'ldi, bilganingizni qilinglar, amin. Uf. Oy jonim, hech tushunmayaptilar-da. Aldab ketadigan odamlar emas-ku. Tagli tugli odamlar bo'lsa. Mayli, onasi. Sen qudalaringga ayt. O'g'illari Amerikadan kelaversin. Nikoh uyiga borib, ariza topshirishsin. Xo'p. Rahmat dadasi, xo'p. Ha, onasi. Men kiyimlarimni almashtiray. Xo'p. Sen ovqatingni qara. Xo'p, xo'p. Alo, assalomu alaykum, malika aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. O'zing yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uzr, Dildor, telefon qila olmadim. Ishda rosa charchagan ekanman. Kelishim bilan uxlab qolaverdim. Hozir eshiging qo'ng'iroq ham jiringlab qolsa kerak. Nega? Uzr, please. Ha, rostdan kimdir keldi? Telefoningni qo'ymasdan qarab kechi. Aha, hop. Rahmat, Malik aka. Yoqdimi? Kattakon rahmat. Chiroyliligini. Senga yoqqan bo'lsa xursandman. Bu seni tug'ilgan kuningga. Tug'ilgan kunimni unutgansiz deb o'ylagandim. Nega unutaman? Meni baxtimga, ota-onangni baxtiga sabab bo'lgan. Men Allohga hamd aytaman, Malik aka. Meni siz bilan uchrashtirgani uchun. Rahmat. Dildora, hech kimga aytmasang bir sir aytaman. Endinga O'zbekistonga boraman. Meni kutib olishga chiqasanmi? Hazillashyapsizmi? Yo'q, nega hazillashaman? Senga yaxshi xabarlarim bor. Chiqasanmi? Ha, ha, chiqaman. Mayli, ko'rishganda gaplashamiz. Ertaga ishga chiqishim kerak. Men endi biroz dam olay. Xafa bo'lma, xo'p? Xo'p. Bo'pti, sog' bo'l. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Tayyormisiz, kelin boshi? Bir oy qoldi. Tayyorman-ku, ammo hujjatlar chiqmadi-ku hali. Hujjatlar deysami? Hammasini olib keldim. Endi siz Amerikaga bemalol borishingiz mumkin. Rostdanmi, aldamayapsizmi? Qiziqmisan? Nima geldingman? Buncha yaxshi. Hozir. Alo. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Ukam, qayerdan bilding kelganimni? Aka, meni bilasiz-ku. Ham top bo'lasiz. Parkovkada turibman. Kelaman. Yoki kinoim bilan biror joyga o'tib, kim o'tasizmi? Ukam, odam senlardan eplab siram yashira olmayapti. Ha, endi. Menga qara, ukam. Kinoing ketadi, uni kuzatib qo'yaman. Xo'p, sen kutib tur. O'zim hozir boraman yoningga. Ha, bo'ladi, aka. Xo'p. Yaramas bola. Ukam, qayerdan kelishimni eshitgan hayronman. Bo'lmasam, sen bilan kechroq ko'rishamiz. Men uydagilar bilan ko'rishay, qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, xo'p. Bo'pti. Yaxshi jon, yaxshi turayli gaplayapti. Oyjon. Oyjon. Ha, tinchlikmi, nima bo'ldi? Malijo avariya bo'pti, oyjon. Voy o'lmasam. Ahvoli qanaqa? Ahvoli yaxshimi?
shifoxonada joni uzilibdi. Hozirgina telefon qilishdi. Xudo rahmatli qilsin. Qizimni taqdiri nima bo'ladi oyijon? Qiz esog'ku. Shunga shukr qilaylik. Voy ilohim. Xudoim rahmatiga o'kinamiz. Shuncha umri bor ekan. Oyi, Dildora nima qiladi endi? Nima qilardi? Peshimizda borini ko'radi-da. Bu Allohning ishi-ku. Allohning aytgani-ku. Yosh ketibdi-da, yosh ketibdi. Assalomu alaykum, buvijon. Voy, va alaykum assalom. Ke o'zim. Yaxshi o'tiribsizmi? O'zim assalom, jonim mana. Yaxshi keldingmi? Ha, hammasi yaxshi. Aynanib ketish o'qitmadingmi? Yo'q. Voy, jonim. Ha, Dildora keldingmi qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'qishlaring yaxshimi? Ha. Qizim. Ha, oyi, nima bo'ldi? Sovchilar kelib ketdi. Ha. Ano, sovchilar seni surishtirishgan ekan, noma'qul qo'shnilar 2 marta ajrashgan debdi. Bu rost, buva. Nega xafa bo'lasiz? Shoshqaloq ota-onangni ish qursam bolam. Shoshilishmaganda nikohdan ham o'tmagan bo'larding. Qiz bola holingga shunaqa gaplarni eshitmasding, bolam. 2 marta ajrashganmish, ya qarang. Ya begina aytsa ham alam qilmasdi. Yo, yon qo'shnilar shunaqa deb tursa ya. Boshqalardan nima kutish mumkin? Buvi, bu faqat oyimning xatosi emas. Meni ham xatoyim. Bo'lar ish bo'ldi. Endi orqaga qaytarib bo'lmaydi. Dildora, qizim. Bu kelgan sovchilar ham oilali, xotini o'lgan yigitdan so'rab kelishibdi. Bu yangilik bo'lmay qoldi. Nima qilishim kerak? Hey, qizim, asalim. 2 marta ajrashgan deb gapirishaveradi. Nima dunyodan toq otasam? Men majburlayotganim yo'q. Uchrashib ko'r. Balki yaxshidir. Yo, yana o'zing bilasan, qizim, o'zing bilasan. Bilasan-ku, aytganingni qilaman. Faqat seni ko'yningga qarayman, jonim bolam. Xo'p, buvijon, uchrashib ko'raman. O'zim aqlligim, o'zim aqlligim. Aynanib ketdi. Aynanib ketdi o'zim aqlligim. Mayli buvijon, men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Mayli qizim, boraq. Hey, qorning och bo'lsa, ovqat tayyor. Xo'p, buvi. Yomon ozib ketibdi, bolam, ozib ketibdi. Qizim, biz shoshqaloq ota-onangni kechir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tiring. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Uzr, balki savolim noo'rin bo'lar. Ammo nega tikilib qoldingiz? Sizni 2 marta ajrashgan deyishgandi. Men umuman boshqacha tasavvur qilgandim. Ko'rib turibmanki, umuman boshqacha ekansiz. Qanaqa? Yaxshi. Faqat yomonlar ajrashmaydi-ku. To'g'ri. Rostdan juda ham yaxshi ekansiz. Xuddi Zumrad va qimmatdagi Zumrad deyma. Ha, shunaqa. Qani, choydan quyayim, ichasizmi? Keling, o'zim quyib beraman. Mayli. Limonlik choy.
SQB'de reversive factoring'nin online shakli yo'lga qo'yildi.